Tuk tuk deymizda, o'rtoqlar, каблук li variantlarni chiqardik. Sumkani chiqardik. Сапог ham chiqardik. Eng kerakli narsa, mana bunaqa домашний тапочка larni скидка qilmanman u. Narxini eshitsanglar, просто shokka qolasizlar. Yengil, удобный, mazza qilib kiyishli домашний тапочка larimiz atigi 78 ming so'm, Xitoyda ishlab chiqariladi. Бирка larga ham alohida e'tibor bersanglar bo'ladi. Mana bu kuchukchani qaranglar, zo'rligini 3 xil расцветка da olib kirib qo'yganmiz. Kelinglar, sizlar bilan birgalikda variantlarni, modellarni ko'rib yuboramiz. Mana bu серый rangi ham vau, вообще zo'r turadi. High-tech uylarga mos qilib домашний тапочка larni kiyib yuboraverasizlar. Qora rangi chiqaringlar, qora oq aralashgan, bu ham shunaqa zo'r. Man boya ko'rsatgan rangimdan endi esa mana bunaqa quyonchali modelimizni ko'rsatib bersam, nima deysizlar? Buni qaranglar, qanaqa maza qilib kiyasizlar. Ayniqsa qishda oyog'inglar issiqqina turadi. Shundoq balkonda turib olib, kofechalarni ichib o'tirsanglar. 78 mingga olasizlarmi? Конечно, olib keturasizlar. Mana bu rangini qaranglar endi. Бежевый sini ham olib kirib qo'yganmiz. Endi розовый man sevadigan rangimda, bunga alohida to'xtalmasam bo'lmaydi. Quloqlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Вообще необычный. Xullas, quyonchani, kuchukchani yaxshi ko'radiganlar uchun bu alohida тема. Endi esa keyingi modelni ko'rsatib o'taman. Bunisiga nechi? Man бантик lariga nechi, qizlar? Ichlarini qaranglar, qanaqa zo'r мех li bo'lib chiqqan. 78 mingga Nishvoysdan kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. И доставка xizmatlarimiz ham bor. Bilasizlar, biz сезонный narsalarni har doim скидка qilganmiz. Домашний тапочка larimizni ham sizlarga скидка qilib 78 ming qilib qo'yib qo'ydik. Доставка xizmatlarimiz ham ishlaydi, bemalol kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Manzil Yandexda ham, navigatorda ham Nishvoys deb yozsanglar, Mehrga 5A chiqib keladi. Sergelida joylashgan. Shoshilinglar.